İran prezidenti bilen haykalda kellesi bulmaydı. Şu bilen Mirziyoyev diyem kellesi keterdi. Kılıkçı jüde köp adamlar bu kışlardan kegen kaçan keterdi degen jüde kette kuraş bugün. Hullas kalam irtelep ikide prezident keladı da gül çambar koyuş gerek uluğ bir haykalı. Şimdi bir tane sana isletti bugün İran'da rahbarı Kilekkan buldu da. Menga keyin topshirib bo'ldim. Da rayonda hokimman, yosh. Shu paytida Islom Genç aytdilarki, "Oboramiz" dedi o'shaga. Haykalda dedi, haykalga gulchambar qo'yilish kerak. Lekin men sizlarga nima uchun bu gaplarni aytdim? Meni tezroq Toshkentdan yo'q qilishga juda ko'p odamlar bu qishloqdan kelgan qachon ketadi degan juda katta kurash bo'lgan. Xullas kalam ertalab ikkita prezident keladi-da gulchambar qo'yish kerak Ulug'bek haykaliga. 10 takım 7'de manga telefon bo'layapti qabulxonamdan. Shavkat Miramanovich, golovu Ulug'bekka snesli deyapti. Ya govorю, какую голову? Какой еще Ulug'bek? Pamyatniku golovu snesli. То есть shunday tayinlanganki soat 10 takam 10'da kartlej keladi, prezident keladi, Iron prezidenti bilan haykalda kallasi bo'lmaydi. Shu bilan Mirziyoyevni ham kallasi ketadi. Xullas kalam bordim, 7'den 20 ta o'tganda yetib bordim. 10 saat 10'da keliş gerek ikkita prezident. Haykalda kallasi yok hakikaten. Gipsda bo'lganda o haykal. Har bitta haykal oldin 1-2 yil gipsda turadi. Endi men tushundim kim qilganini. Bular kichkina odam qilmaydi. Nimaga desangiz, u haykal bir kun prezident kelishdan oldin axronaga olinadi. Uni alohida tashkilotlarda o'zi shu Mirziyoyevni yo'q qilaman deb haykalni kallasini olib tashlagan. Har kuni men o'zi gazetani albatta o'qiyman. Vechernyi Toshkentda o'qisam, hozirgi mana shu xirurgiya markazida Ibn Sinoning haykalini tagi qaysidir xuliganlar kavlab ichiga uy qilib olgan to'g'risida kichkinagina tagida statya chiqqanib, prosta o'qib qolib ketganman. Shunday esimga tushdi, znash shu haykal hamma narsani hal qilish kerak. Bu gap Mirziyoyevni ishdan olib tashlashi to'g'ri, lekin davlat sharmanda bo'ladi. Prezident olib kelsa u haykalga kallasi haykalga gulchambar qo'ymaydi. Keyin esimga tushdiki, shu haykal gipsdan bo'lsa kerak dedim. Mashinamni o'zim ruldan qildim, bir andijonlik ma'unim bor edi. O'shani mashinaga o'tirdim deb uyga borib, "Arrang bormi uyda?" dedim, "Arrang." "Arra, bor" dedi. Ikkita uchta arrangni ol, u o'zi yo'lda turardi. Chilonzorda o'sha. U ham Chilonzorda-ku. O'zim rolda o'tirib bordim-da, ertalab borib hamma uxlayotdi, biz ham Ibn Sinoning haykalini kesib mana olib keldim. Endi xudo deyman, siz eslatdingiz, esimga tushdi. Shu haykal tushib ketmasin. Olib kelsam haykal sal teshigi katta ekan, biz qilgan Ulug'bekni haykali, bu gavdasi, u haykal sal tushib ketayotgan bo'ldi. Men keyin gipsdan sharf qildim. 1.5 soatda. Xullas kalam, kesim meni birinchi ma'uni 10 takam 9'da keldi-da, ular endi 100% meni ishdan olishga keldi. 9'dan 10 o'tgan. Shahar hokimi tushdi-da, "Tushing, ty chyo tuda?" "Где голова Ulug'bek-a?" dedi-da, menga qarab gapiryapti, haykalga qaramaydi. "Где голова?" dedi menga. Shunday qarasa haykal turibdi. Haykal ham turibdi, kalla ham turibdi. Men nima demoqchiman? Mana yoshlar o'tiribdi. Bu kunga kelish o'zidan o'zi oson bo'lmaydi, bu kurash bu.